O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayevning litsenziyasi tugatildi. Bu haqda O'zbekkonsert davlat muassasasi ma'lum qildi. Muassasaning rasmiy bildirishida bu qaror shunday izohlangan. Litsenziya Ulug'bek Rahmatullayev bilan tuzilgan litsenziya bitimi talab va shartlari buzilganligi sababli ushbu xonanda nomiga berilgan litsenziyaning amal qilishi faoliyatining ayrim turlarini litsenziyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 23-moddasi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 9-dekabrdagi 354-son qarorining 1-ilovasi bilan tasdiqlangan nizomning 37-bandiga asosan 2018 yil 27-iyundan tugatilganligini bildiramiz. Eslatib o'tamiz, avvalroq xonandalar Sardor Rahimxon, Asilbek Nigmatov, Feruza Jumaniyozova va Tohir Usmonovning litsenziyasi tugatilgan edi.